turmuş qurganman. 2003-2003 yil turmuş qurganman. Turmuş qurganimdan so'ng 40 kun o'tib o'tmay qaynanam bilan kelisha olmaganligim sababli uydan haydab chiqargan. Xo'jayinim bilan kun ko'rish uchun har kimning eshigida har kimning ishini qilib kun o'tkazib kelardik. Shu kungacha 3 nafar farzandli bo'ldim. Farzandlarim ta'limi ham yaxshi emas, ta'limga bera olmaganman. Shaxsiy uy joyim yo'qligi tufayli har kimning eshigida yurardim. Kining 19-yil dekabr oyida xo'jayinim avtohalokatga uchrab, ikki oyog'i sinib, ishga yaroqsiz bo'lib qoldi. Shipunda yashardik, mol boqardik. Farzandlarim bilan o'zim boqib yurdim. Oxiri yurdi ham eplay olmay charchadik. Tashlab chiqishga majbur bo'ldik. Boradigan joyimiz yo'qligi uchun hokimiyatga murojaat qilaman deb hokimiyatga borganimda hokimiyatda yig'ilish bo'layotgan ekan. Yig'ilish ustidan chiqib markaz rahbarlari bilan uchrashib gaplashdim. Markaz rahbari qo'ldan kelgancha yordam beramiz deb markazga olib kelib joyladi. Sog'ligimiz tiklash uchun tibbiy ko'riklarga olib borib, dorilarimizni olib berib, ahvolimiz tikladi. Qizim va o'g'lim kasb-hunarga o'rgandi. Eng muhimi oila qadriyatini tushunib yetdik. Farzandlarimiz salbiy xulq-atvorlari bartaraf bo'lish uchun ruhshunos juda katta yordam bermoqda. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hujjatlashtirish ishlari bo'yicha huquqshunoslar ham amaliy yordam berib ko'rib kelyapti. Ushbu markaz xodimlariga muammolarimizni ko'rib chiqib bizga yordam berayotganligi uchun katta minnatdorchilik bildiraman. Bulardan minnatdorman. Ko'rsatgan yordamlaringiz uchun rahmat.